Do'stlar, xullas, mana o'sha ish, mana bu yerda mana yong'in xavfsizligi uchun o'rnatiladigan signallar bor. Mana shularni o'rnatishingiz kerak va undan tashqari mana, xullas, mana bu yerlarda hozir ko'rsataman. Xullas, mana shunaqa ishlarni qilishimiz kerak bo'ladi. Kimda kim agar shu narsalarni bilsa, bizga aloqaga chiqsin, biz xullas, mana shu ishga joylab qo'yamiz, do'stlar. Xullas, mana shunaqa, mana shularni elektrik ishlarini qilishimiz kerak, do'stlar. Xullas, mana biz hozir obyektamiz. Bu judayam katta kruz, xullas, judayam katta obyekt. Mana shu kruzni общий mana shu elektrik ishlarini agar mutaxassislar bo'ladigan bo'lsa, biz mana shu ishga taklif qilib qolamiz hozirgi kunda, do'stlar.